Navbatdagi shkaf assortimentlarimizni mana ranglarini har xil qilib magazinimizga olib kelib qo'ydi. Kimga qaysi rangi kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, tanlaganinglarni бесплатно доставка sini qilib chiqarib beramiz. Bularning yaxshiligi mana ikkita tomoni mana iladigan вешалка li bo'ladi. Bu tomoni ham, mana bu tomoni ham. Bu tomoni ham вешалка lik. O'rta tomonda mana aynaga mana полка li bo'ladi. Полка ligi, tagi tomoni mana tortimali. Bu tomonda mana seplari bo'ladi. O'zini avtomatik seplari, kalitlari ham bo'ladi. Buni размер iga keladigan bo'lsak, balandligi 2.20 bo'ladi, eniga 2.40 bo'ladi. Ichini chuqurligi mana ichini chuqurligi 50 santimetr, yarim metr bo'ladi. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol бесплатно доставка sini qilib chiqarib olamiz. Buni uyga olib kirib olib chiqish ham yaxshi, отдельно отдельно bo'ladi. Bu отдельно, o'rtada ikkita ayna отдельно, bu отдельно. Uchga bo'linadi. Bemalol заказ inglar bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib, бесплатно доставка sini qilib beradi. Buni eng aksiya narxi oldinlari 3 million, 2 million 800 ming so'mdan sotilayotgandi. Atigi 2 million 150 ming so'mdan qilib beramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, Xudo xohlasa, бесплатно chiqarib beramiz. Lokatsiyalarimiz Telegram kanali, Telegram kanalimizga lokatsiyalarimizni tashlab qo'yganmiz. Storyga ссылка mizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.